Mening yoshlarga maslahatim. 25 yoshda ko'proq xato qiling. Bu haqda umuman xavotir olmang. Eng muhimi yiqilganingizda qayta tura oling. Yiqildingizmi, o'rningizdan turing. Men boshlang'ich maktabning yakuniy imtihonidan 2 marta o'ta olmaganman. O'rta maktabnikidan 3 marta yiqilganman. Universitetni tugatganimda ish izlab 3 marta rad javobini olganman. Shunday ekan, hayotda bo'layotgan ishlardan shunchaki zavq oling. Yosh vaqtingizda hayot berayotgan darslardan xulosalar chiqaring. From 30 to 40 years old, you have to think very clearly. 30 yoshdan 40 yoshgacha hamma qilayotgan ishlaringizda samarali bo'lishga harakat qiling. If you really want to be an entrepreneur. When you're 40 to 50 years old. 40 yoshdan 50 yoshgacha siz o'zingiz ustasi bo'lgan ishlar bilan mashg'ul bo'ling. Ammo siz 50 yosh va 60 yoshning orasida bo'lsangiz, yoshlarni rag'batlantiring. Chunki yoshlar sizdan yaxshiroq ishlashi mumkin. Shunday ekan, ularga yordam bering, umid bering va ishlashga undang. Va ozgina vaqt o'tgach, siz ularning haqiqiy professional ekanligiga amin bo'lasiz. Agar siz 25 yoshgacha bo'lsangiz, omadsizlikdan qo'rqmang. Har bugungi xato ertangi kunning foydasidir. Bu siz uchun ajoyib imkoniyat. Kelajakda bilimlar uchun kurash bo'lmaydi, bu kurash yaratuvchanlik uchun bo'ladi. Bu kurash kashfiyotlar uchun bo'ladi. Ta'lim va noodatiy fikrlash uchun kurash bo'ladi. Agar siz xuddi mashinadek fikrlasangiz, sizda muammolar bo'ladi. Oxirgi 20 yillikda odamlar mashinadek harakat qilishdi. Keyingi 20 yillikda esa mashinalar odamdek ishlashni boshlaydi. Shunday ekan, kelajak bilimli emas, balki dono va tajribali odamlar qo'lida. Bilim va ishlab chiqarish tarixda qoldi. Kelajak esa kreativ kishilar bo'ladi. Mening o'ylashimcha, kelgusi 30 yilda dunyo juda katta o'zgarishga uchraydi. Yangi texnologiyalar bizning hayotimizning har jabhasini o'zgartiradi. Men bunga ishonaman. Dunyo insonning aqliy qobiliyatini emas, sevish qobiliyatini ham inobatga olish kerak. Chunki agar siz o'zingizdan yomonroq, faqirroq yashayotgan kishilar hamda sizdan omadliroq kishilar haqida bir xil o'ylasangiz, siz bu dunyoni o'zgartira olasiz. Dunyoga kerakli narsa yarata olasiz. 15 yil oldin internet mo'jiza edi. O'sha paytlarda internet juda ham aqlli va aqlbovar qilmas edi. Hozir unday taassurot qoldirmaydi, chunki barcha aql egalari uchun foydalanishadi. Shunday ekan, siz mo'jizadan ishni boshlashingiz kerak. Men ko'p xatolar qildim, sizlarga kulgili tuyulishi mumkin. Ammo boshlang'ich maktabning yakuniy imtihonidan 2 marta o'ta olmaganman. O'rta maktabnikidan 3 marta yiqilganman. Universitetga kirishni xohladim va buning uchun kirish imtihonlarini topshirishim kerak edi. 3 marta o'ta olmaganman. Tasavvur qilyapsizmi, 3 marta institutga kira olmadim. Universitetni bitirgach ish izladim va 30 marta rad javobini oldim. Men politsiya bo'limiga shekirmoqchi bo'ldim. U yerda menga shunday deyishdi: "Sen bizga to'g'ri kelmaysan." Men hattoki Xitoyda endigina ochilgan KFC ga shekirishga harakat qilganman. Esimda, biz 24 kishi ishga kirishni xohlaganmiz. 23 kishi ishga olishdi, menga esa yo'q deyishdi. Politsiyaga ham 5 kishi ishga kirish uchun borganmiz, 4 kishini olishgan, meni esa rad qilishgan. Shuning uchun men rad qilishlariga o'rganib qolgandim. Menga yo'q deyishlariga o'rgandim. Aytgancha, men sizlarga Garvardga 10 marta hujjat topshirganim haqida aytdimmi? U yerda ham menga yo'q deyishdi. Men ko'p narsani Gollivud filmlaridan o'rganganman, asosan Forrest Gump filmidan. Sizga Forrest Gump filmi yoqadimi? Men juda ham yaxshi ko'raman bu filmni. Nega? Sababi u hech qachon taslim bo'lmaydigan oddiy bola edi. Odamlar uni ahmoq deb o'ylashar edi, ammo u nima qilayotganini yaxshi bilardi. 2002 yoki 2003 yil men Amerika Qo'shma Shtatlarida edim. Bu filmni juda ko'rishni xohlagan edim, ammo menda internet yo'q edi. Juda xafa bo'lgan edim, ammo keyinchalik do'stimning uyida bu filmni ko'rishga muvaffaq bo'lganimda men tushundim. Bu yigitdan biz hammamiz o'rganishimiz kerak. O'zingiz qilayotgan ishga ishoning. O'z ishingizni seving, odamlar sizning ishingiz haqida nima deyish haqida o'ylamang. Bu filmdagi mana bu so'zlar menga juda yoqadi. Hayot bu quti shokoladli konfetdek. Uning ichidan qanday ta'm chiqishini hech qachon bila olmaysan, shunday emasmi? Men hech qachon sizlarning oldingizda nutq so'zlay olishim haqida o'ylamaganman, lekin men bugun shunday qila olyapman. 15 yil oldin men bilan bo'lgan kishilarga biz juda qattiq mehnat qilishimiz kerakligini aytgan edim. Bu mehnat o'zi uchun emas, balki yon atrofidagi odamlarning omadli bo'lishi uchun yordam berishi kerak.
Xitoyliklarning 80% omadli bo'lishi mumkin. Hech qaysimizning boyvachcha qarindoshlarimiz yo'q. Bizning banklarda dollarlarimiz yoki hokimiyatda tanishlarimiz yo'q. Biz umumiy yutuqlarimiz uchun xuddi jamoadek harakat qilishimiz kerak. Men bugungi kunda ko'pgina yoshlarimizning umidsizlikka tushayotganidan xavotir olaman. Ular maqsadlar qo'yishmaydi va shikoyat qilishni boshlashadi. Men o'z kompaniyamni bu holat bilan to'qnash kelganman va o'z tajribamdan bilaman, juda ko'p odamlar tomonidan rad javobini olish juda ham yomon holat. Aynan shu sabab biz tez-tez tushkunlikka tushib qolamiz. Axir bu doimgi holat emas-ku. Biroz chalg'isak, bu dunyoda juda ham ko'p imkoniyatlar borligini ko'ramiz. Siz bu dunyoga qanday qaraysiz? Siz imkoniyatlarni ushlab qola olyapsizmi? Masalan, men Gollivud filmlaridan o'rnak oldim va ulardan ko'p narsa o'rgandim. Men yosh bo'lganimda o'zimga shunday der edim. Hamma narsaning iloji bor, ammo men hozir boshqalarga qarab bilyapmanki, hamma narsaning ham iloji yo'q ekan. Har birimizning alohida o'ylashimiz uchun narsalar bor. Deylik, men global narsalar haqida o'ylashim kerak. Men xaridorlarning, jamiyat, aksioner hamda xodimlarning qiziqishlarini o'rganishim zarur. Agar siz hech narsaga qaramasdan o'zingiz qilishingiz kerak bo'lgan ishlarga sidq dildan jon kuydirib ishlasangiz, sizda keng imkoniyatlar paydo bo'ladi. Hech qanday vazifa yo'q, shunchaki bilginki, sen hech narsa qilmasang, biror narsa paydo bo'lib qolmaydi. Ammo siz hech bo'lmagan birinchi qadamni qo'ysangiz, sizda umid paydo bo'ladi. Shunchaki o'zingizni bosing va o'yindan rohatlaning. Muammoning doimo yechimi bor. Bosiqlikni saqlang va shu bilan hujum qilishga tayyorlanib turing. Chunki biznes bu musobaqa, musobaqada esa xursandchilik. Biznes bu kurash. Agar mening raqobatchim yutqazsa, men g'olibga aylanaman. Hattoki keyinchalik men yutqazganimda yangi g'olib paydo bo'ladi, shundaymi? Shunday ekan, biznesni egallab olsa bo'ladi. Menimcha bu dunyoda 30 dan ortiq javobini olgan odamlar kamchilikni tashkil qiladi. Mening sirim shundaki, men hech qachon taslim bo'lmayman. Men Forrest Gampga o'xshayman. Men kurashda davom etaman, rivojlanishda davom etaman. Men hech qachon shikoyat qilmayman. Sizning omadli yoki omadsizligingizning farqi yo'q. Biror proyektni barbod qilib yoki xato qilib bizning tashkilotimizdan ishdan ketganlardan bir jihatini ko'rdim. Ular doimo shikoyat qilishadi va hech qachon bizga qaytishga harakat qilmaydi. Ular birdaniga taslim bo'lishadi. Ular xato qilishdan qo'rqishadi va o'zlariga mening doim omadim kelmaydi. Bu yoqda ham, bu yoqda ham xato qilaman deyishadi. Ular hayot aynan shunday tuzilganini tushunishmaydi. O'sha paytlarda men gaplashgan ko'pchilikka Alipay haqida gapirganimda, ular menga bu sen o'ylab topgan g'oyalarning ichida eng ahmoqonasi ekanligini aytishdi. Men ularga agar odamlar bundan foydalanishni xohlashsa, ahmoqona bo'lsa ham yaratishimni aytdim. Va hozirda 800 milliondan ortiq kishi Alipay dasturidan foydalanmoqda. 1999-2000-yillarda Yahoo dasturi borligida odamlar bu Jek ahmoq, u odamlarga keraksiz narsani qilmoqda deyishardi. Venture kapitalistlari senga pul berishadi. Sen hozirda mavjud bo'lgan Amerika modelidan foydalanasan. Alibaba-chi? Bu model hech qachon ishlamaydi. Ular Jekni tomi ketgan deyishdan to'xtashmadi. Esimda, birinchi marta Time jurnalida ular meni ahmoq Jek deb yozib chiqishdi. Mening o'ylashimcha, ahmoq bo'lish bu ajoyib. Mening tomim ketgandir, ammo men jinni emasdim. Nima qilayotganimni yaxshi bilar edim. Ammo agar mening aytganimni qilganida, hamma mening g'oyam ishlashga ishonganida, menda imkoniyatlar bo'lmasligi mumkin edi. Men bizga mablag' to'plashga yordam bergan investorlardan minnatdorman. Ular katta pullar ishlashganidan men g'ururlanaman, bundan xursand bo'laman. Hammamiz har xilmiz va har birimiz o'ziga xosmiz. Shunday ekan, siz o'zingizning o'ziga xos yo'lingizga ega bo'lishingiz kerak. Bizning dunyomizda juda ko'pchilik doimo shikoyat qilishadi. Ular mening imkoniyatim yo'q deyishadi. Men ham yoshligimda juda ko'p shikoyat qilardim. Bir kuni shuni angladimki, shikoyatlar hech qanday muammoning yechimini bermaydi. Qayerda insonlar ko'p shikoyatlar qilsa, o'sha yerda imkoniyatlar bor. Bu jahonda juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Sababi bu dunyoda ko'p noroziliklar bor. Agar siz shikoyatlarning atiga birortasini yechishni uddalay olsangiz, siz omadli bo'lish, yoningizdagilarga yordam berishdek ulkan imkoniyatga ega bo'lasiz. Men ham aynan shunday qildim. Agar siz tadbirkor bo'lishni xohlasangiz, qiyinchilik va mag'lubiyatdan qo'rqmang. Hech qachon taslim bo'lmang. Biz biznesimizni boshlaganimizda, men bilan qo'shib hisoblaganda 18 kishi korxonaga egalik qilar edik. 17 kishining ichida mening guruhdoshlarim ko'p edi. Ko'pchilik bu 18 kishi Xitoyning eng aqlli odamlari deb o'ylashadi. Ammo biz juda ham aqlli kishilar emasmiz. Biz shunchaki doimo oxirigacha bordik. Bizning hammamiz eng qoloq maktablarni tugatganmiz. Bizning barchamiz omadning eng oddiy qoidasiga amal qilamiz.
Biz kelajakka ishonamiz. Biz juda ham optimistmiz. Biz xatolardan o'rganamiz. Biz hech qachon taslim bo'lmaymiz. Agar siz boy oiladan bo'lsangiz va obro'li universitetni tugatgan bo'lsangiz, iltimos, qoloq maktablarni tugatgan nochor kishilarni hurmat qiling. Chunki bizga o'xshagan kishilar shunday oilalardan chiqqan. O'zingizni hurmat qiling. Sizda bu dunyoni o'zgartirish imkoniyati bor. Sizga kishilar shunchaki omadingiz keldi deyishadi. Ha, bizning omadimiz keldi. Sababi biz juda ko'p xatolar qildik. Bizning mana shuncha narsaga erishishimiz uchun 19 yil kerak bo'ldi. Biz qanchalar ko'p qiyin vaziyatlardan o'tdik. Odamlar biz qilgan xatolar qanchalar ko'pligini tasavvur ham qilisha olmaydi. Mana shu 19 yil davomidagi bu qiyinchiliklar bizni juda ham kuchli qilib tarbiyaladi.